oilasining aziz mehmonlari bo'lgan, xonadonlarning oliylari bo'lgan davramizga Mamlakatxon yangamizni taklif qilib, ilk bor tabriklash navbati bilan to'yimizni ochib berishini sizdan so'raymiz. Marhamat keling, Mamlakatxon yangamiz. Farzandlar ulg'ayib bo'yiga yetsin, to'ylar ko'rib boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh Xudoyimdan faqat, kuyovto'ramiz Navro'zjon kelinimiz Amirxonlarga hamisha baxt yor bo'lsin deb mamlakat yangamiz to'yimizni ochib berishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Rahbar oilasida katta to'y. Bu to'yning san'atkorlari Qayin Navruz, kelinayimiz Amirxon. Ularga uzak ömür, berk can sağlık. Durmuşunda emin ama baxt arzu ediyorum. Elinizin ayağı düşündü olsun. Toyumuza çıkıyor. Salomat bo'ling yangasi, sizga komissiya salomat tilaymiz. Har doim xonadonlarda to'ylarda shirin tilaklaringiz bo'ladi. Mana bugun Navro'zjon to'ylarida qatnashgan bo'lsangiz, mana shularning quchoqlariga farzandlar yarashib, farzandlar to'yida to'ylarni ochib, duolar berib yurish siz yangi yulduz opalarga nasib qilsin deb to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Marhamat qilib, davramiz to'riga yarashgan to'yimizni podshosidan kelinimizni oy yuzini ochishingizga ruxsat beramiz. Baxtli bo'ling, kelinlarimiz qo'sha qarang. Baxtli xonadoningizga baxtlar yarashib. Navro'zjon Amirxonlar qo'sha qarang. Kelin kelin desinlar, janon kelin desinlar. Navro'zjon ishdan kelganlarida Amirxon qo'llariga egilib suvlar quysinlar. Kelin kelin desinlar, janon kelin desinlar. Qaynonalari kelinjon deganlarida labbay xolajon deb yugurib xizmat qilsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz, qo'sha qarangizlar. Farzandlaringizni go'zal onasi otasi bo'lingizlar deb kelin kuyovlarimiz o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Siz aziz mehmon do'stlarimiz uchun esa ijozatlaringiz bilan navbatimizni san'atkorlarimizga berar ekanmiz. Xalqimiz yuragidan joy olgan, muxlislarining allaqachon olqishlarini olgan, ovozi alamga ketgan, dog'u Dog'iston ketgan, sadosi Samarqand ketgan. Bugun esa Navro'zjon ila Amirxonning to'ylarida o'zlarining yarador qo'shiqlari ila musiqalarni yaratayotgan ansamblimizni buyuklari bo'lgan san'atkorlar yulduzlaridan san'atkor akalarimiz Abdurasul akamiz Xudoyqul xonadonlarining aziz farzandlari, Abdurasul akamizning farzandlari O'ktamjon Xudoyqulov hamda Nargizaxon qizimiz siz uchun xizmat qiladi. Oppoq libos yarashibdi bo'yningizga. Naqsh ansambli xizmatdadir to'yingizda. Thank Sana